Assalomu alaykum, futbol xizmatlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Ko'p sonli muxlislarimiz talabiga binoan bu kim loyihasini ishga tushirdik. Endi siz o'z futbol bilimlaringizni bizning dasturda sinab ko'rishingiz mumkin. Dasturimizga like bosib to'g'ri javob bergan birinchi 3ta obunachimiz keyingi dasturimizda e'lon qilinadi. Demak, kutib oling Real Madrid libosini kiygan ushbu futbolchi kim? To'g'ri javob esa keyingi dasturimizda e'lon qilinadi. Salah bu Real uchun Mbappe'ning muqobil varianti. Madridliklar Mislidik bilan shartnoma imzolashi mumkin. Madridning Real klubi joriy yozgi transfer oynasi vaqtida Muhammad Salah bilan shartnoma imzolashni o'ylamoqda. Fichasiz xabariga ko'ra qirollik klubi Mislidikni PSG hujumchisi Kylian Mbappe'ning o'rniga alternativ deb biladi. O'tgan mavsumda Salah qizillar safida barcha turnirlarda 31 ta gol urib 51 ta o'yin o'tkazdi. 22 ta gol bilan Salah APLning ikkinchi to'purari bo'ldi. Eslatibdamiz so'nggi ma'lumotlarga ko'ra Muhammad Salah va Liverpool yangi shartnoma borasida kelisha olmayaptilar. Mislik va Liverpool o'rtasidagi amaldagi kelishuv 2023 yil yozgacha amal qiladi. Eslatibdamiz kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Liverpool Inter futbolchisini nishonga oldi. Inter moliyaviy holatini sezilarli darajada yaxshilashi mumkin. La Repubblica Liverpoolning Nicola Barellaga qiziqish haqida yozmoqda. Yarim himoyachi Interning potensial sotuvlar ro'yxatida yo'q. Aytish joizki, katta tovon puli Italiya klubiga ta'sir qilishi mumkin. Liverpool 70 million euro to'lashga tayyor. Pandemiyadan keyin transfer rekord darajada bo'lishi mumkin. Inter moliyaviy muammolarga duch kelmoqda. Barella Yevroda Italiya terma jamoasining asosiy o'yinchisi edi. Bungacha u A seriyaning ramziy jamoasiga kirdi. Manba: Griezmann Barselonani tark etishga yaqin turibdi. Barselona hujumchisi Antoine Griezmann tez orada Kataloniya klubini tark etadi. Futbolchi Atletico'ga qaytish uchun muzokaralarni boshladi. Bu haqda italiyalik insider Nicola Skira xabar bermoqda. Barcelona Leo Messi bilan shartnoma imzolash uchun ish haqqini qisqartirish kerak. Griezmann joriy klubida katta maosh oladi. Shuning uchun uning nomzodi birinchi bo'lib ko'rib chiqilmoqda. Oldinroq Barsa Griezmannni Madrid klubi yarim himoyachisi Saul Niguez bilan almashtirmoqchi ekanligi haqida xabar berilgan edi. Juventus futbolchisi jiddiy jarohat oldi. Juventus yarim himoyachisi Artur jiddiy jarohat oldi. Carriera della Serie'ning yozishicha 24 yoshli futbolchi tizzasidan olgan jarohat tufayli jamoaning so'nggi 2 mashg'ulotini o'tkazib bordi. Unga operatsiya kerak, operatsiyadan keyin braziliyalik yarim himoyachi 2 oyni o'tkazib boradi. Tizza bilan bog'liq muammo Arturni fevral oyidan beri bezovta qilib keladi. U o'tgan mavsumda A Serie'da 22 ta o'yin o'tkazib, 1 gol urgan. Ancelotti Realning uslubi haqida gapirdi. Real bosh murabbiyi Carlo Ancelotti jamoaning yangi mavsumga tayyorgarligi haqida gapirib o'tdi. Biz ko'p ishladik, futbolchilar o'zlarini yaxshi namoyish etishdi. Yoshlar o'zlarining darajalarini, tajribali futbolchilar o'z xarakterlarini namoyish etdilar. Men Carvajal, Nacho, Marcelo, Lucas Vazquez, Isco'ning o'yinini yaxshi ko'raman. Ular hamma narsada g'alaba qozongan. Ammo baribir mavsumni ajoyib tarzda o'tkazishni istaydilar. Real Madridning uslubi haqida. Biz klub tarixini hisobga olishimiz kerak. Jamoa o'z saviyasini ko'rsatib, yaxshi o'ynash kerak. Bu Madrid tarixidir, ajoyib, shiddatli va topsiz top suradigan futbol. Zamonaviy futbolda aynan shu narsa talab etiladi. To'p bilan va topsiz intensivlik, deydi Ancelotti. Milan Real futbolchisini 2 yilga ijaraga oladi. Real yarim himoyachisi Brahim Dias Milanda o'ynashni davom ettiradi. Guarcom xabariga ko'ra ispaniyalik futbolchi 2 mavsum ijarada bo'ladi. Milan unga to'liq maoshini to'laydi va futbolchining transfer huquqini olmaydi. Ijara haqqi taxminan 3 million euroga baholanmoqda. Dias 10-chi raqamni egallashi kutilmoqda, bitim hafta oxiriga qadar e'lon qilinishi kerak. Barcelona futbolchisi APLga o'tishi mumkin. Barcelona'ning daniyalik hujumchisi Martin Braithwaite jamoasini o'zgartirishi mumkin. Bu haqda Sport.es xabar berdi.
Kataloniyaliklar yozgi transfer onasida futbolchini sotishni rejalashtirgan. Futbolchi rahbariyatining ushbu qaroriga rozilik bildirgan. Memphis Depay va Agüero jamoaga kelib qo'shilish sababli Braithwaite asosiy tarkibdagi o'rni so'roq ostida qolishini biladi. Barcelona futbolchini 15 million euroga baholamoqda. Futbolchiga Angliya Premier Ligasining 3 klubi Norwich, Brighton va West Ham qiziqish bildirmoqda. Shuningdek, futbolchiga Ispaniyaning Valencia klubidan ham taklif mavjud. Eslatamiz, Martin 2020-21 mavsumda Barcelona safida 29 o'yinda maydonda harakat qilib, 2 gol va golli uzatma muallifi bo'lgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.